artist loyihasini mutlaq g'olibi Shohrux Ergash bo'ladilar. Qo'llarida hassa yuragi yarim. Shohrux Ergashev viloyatlarga to'y xizmatlariga hozirgi kunda nechib ilga chiqyapti? Barchamiz birgalikda hoziroq bilib olamiz. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalom. Shohrux Ergashev adminlari? Aha. Samarqanddan telefon qilib turgan edi. Labayka. Xizmatlarni bilmoqchi edi ukamizni. 1.5 mingdan 1800 gacha bo'ladi. Endi xizmat bo'lsa 1.5 ming bo'ladi, xizmat yo'q bo'lsa 1800 bo'ladi. Samarqandda xizmat bo'lsa 1.5 ming. Agar xizmat yo'q bo'lsa o'zlaring kelishlaringiz 1800. Shohrux Ergashevning ijodiga omad tilaymiz. Xalqimiz yaxshi kunida xizmat qilib charchamasin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Hurmat bilan Kamina Yashnar Ziyo bo'ldi. Rahmat.